Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan, Osiyo bozori yonidan, seximizdan bitta прицеп sotilgan. Shuni обзор qilib o'tamiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, прицеп oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Mana Kasbi tumanidan заказ beruvdilar. Mana 5 kun ichida tayyorlab berdik. Mana bu yerda 2 мост lik прицеп imiz краска jarayoniga kelgan, крыла sini qo'yib, endi краска qilamiz. Mana bu yerda ham tayyor прицеп larimiz bor mana. Bir мост lik, ikki мост lik прицеп imiz, ikkita прицеп sotilgan. Mana bu bittasi Beshkin shahriga, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi прицеп seximizdan. Mana bu yerda bir мост lik прицеп imiz, размер i juda katta. Прицеп imiz размер i 3 metrga 1,80 размер da bo'ldi. 2 tonnaga mo'ljallab prujinalar ham qo'yib berdik, буровой trubalardan. Oldini maxsus mana bunaqa eshiklar ham qo'ydik, labolarnikida. Mana tentli variantda, orqasi juda katta ochiladi. Oldidan bitta eshik ham qo'yib berganmiz. Mana Kasbi tumaniga заказ прицеп imiz. Kimga bir мост lik, ikki мост lik прицеп lar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Murojaat uchun mana telefonlarimiz: 99lik 577 46 46, 88lik 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar, o'rtoqlar. Mana ichki ko'rinishi. Oldidan eshik qo'yib o'tganmiz, shamol kesish uchun oldini chiroyli qilib taxlab berganmiz. Mana bu yerda yana bitta прицеп imiz, boya ko'rgan ko'k Nexia'ga sotilgan. Mana ichkaridan uch to'rtta прицеп imiz tayyor bo'lay deb qoldi. Layklari bosib, obuna bo'lib, прицеп oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, прицеп oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, mana Kia salonga yetmas, Eshanshaytga borish, Eshanshaytdan kelishda Kia salonga yetmasi, mana дом qurilyapti, sakkiz etajli. Shuni ro'parasida mana автоскрап servisga kelaverasizlar. Bir мост lik, ikki мост lik прицеп larimiz tayyorlari bor. Obuna bo'lib, layklari bosib, прицеп oluvchilarga jo'natib qo'yamiz.